Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: Alloh sizdan 3 ta amalni yomon ko'radi. Birinchisi qiyl va qol, ya'ni dedi degan gap. Falonchi bunaqa dedi, falonchi bunaqa dedi, faqat qattagi gaplarni gapirish. Erkak kishi ayniqsa sal kam gap bo'lish kerak. Birovni qilgan ishi, birovni xatosi, kamchiligi ana o'shanaqaga o'tirib qolgan odam Alloh xush ko'rmagan odam o'zasin. Ikkinchisi molni zoya qilguvchi odam. Uchinchisi ko'p savol javob qiladigan odam. Hadeb savol javob qilaveradi. Mana shu 3 ta narsani Alloh sizlardan xush ko'rmaydi deyapti. Demak, molni zoya qilish, dedi degan gapga o'tirib qolish, so'roq savol, mana shunaqa gaplar Alloh xush ko'rmagan ishlar azizlar. Allohning suyukli bandalari ihson qiladi, saxovatni qiladi, lekin isrofga yo'l qo'ymaydi azizlar. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu modan rivoyat bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: "Seni 2 xislat faxrlanish va isrofgarchilikka olib bormasa, xohlaganingni yeb ichgin" deb Payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qiladilar. Xohlagancha yeb, xohlagancha kiyinib, xohlagancha yashashimiz mumkin, faqat faxrlanish va isrofga olib ketmasa bo'ldi. Keragidan oshiq kiyimingiz bo'lmasa bo'ldi. Keragidan oshib, achib, sasib qoladigan narsani yig'ib qo'ymasangiz bo'ldi. Oilangiz bilan, bola chaqangiz bilan eng yaxshi taom yeng. Eng yaxshi kiyimni kiying, kiydiring. Lekin shu faxr sizga keltirmasa, sizni isrofga olib bormasa, yaxshi yashashdan, yaxshi yeb kiyinishdan azizlar dinimiz qaytarmagan.